Assalomu alaykum aziz Limon Plus kanali obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan, bizni tark etmagan holda videolarimizni tomosha qilib borayotganingizdan bag'oyatda xursandmiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni, qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Bugungi videomuzda biz sizlarga zamonaviy uslubda tikilgan eng so'nggi modadagi oq rangdagi koftalarni taqdim etishga qaror qildik. Bu oq koftalarimizning ko'pchiligi hozirda sotuvda. Telefon raqamim bilan Telegram silkamni opisaniyada yozib qoldirganman. Shu telefon raqami yoki Telegram silkasi orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Istak va murojaatlaringiz, takliflaringiz bo'lsa, albatta kommentariyaga yozib qoldiringlar. Taklif va mulohazalaringizga, qiziqtirgan savollaringizga imkon boricha vaqtida javob yozib borishga harakat qilamiz. Keyingi videolarimizni ham qoldirmasdan tomosha qilib boring, chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Keyingi videolarimizda ham sizlarni albatta kutib qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.